Qadrdonlar, barchaga yana bir bor, yana bir ajoyib toychog'imizga, 28 kamizga покрышка larni alishtirib beramiz. Родной chasi ham normal ishlabdi. Ko'p insonlarga bir oydan o'tmayapti. Sababi ana bu girdi yupqaligini hisoblaydi. Juda yupqa. Girdidan ketadi. Shandak bundan yelanmaydi, shu girdidan ketadi. Mana bularga sifatli, мощный покрышка dan bosib beramiz. Mana gulini ko'ryapsizlar, uch kanal. Mana tolalarni tushizib ko'rsangiz ham o'zingiz bilasiz, ana tishini ham olmaysiz, keyin girdlar juda qalin. Xuddi shu narsani velosiped uchun ishlab chiqarilgan modellari ham bor. 50 ming, 45 ming, 60 ming atrofida sotuvda turibdi. Bu mahsulotimiz narxlari 85 ming. Ikki xil pozitsiyada bo'ladi, velosiped hamda skuterga mo'ljallangan. Farqini bemalol farqlashtirib, chiroyli qilib bera olamiz. Kimga shunaqangi sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, ehtiyot qismlari kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar. Sizlar uchun yana qulay bo'lish maqsadida joyida taxla xizmatlarini ham tashkil etganmiz. Bemalol telefonlashib, toychog'ingiz dardini aytasiz. Instrumentlarimiz va запчасть larimiz bilan borib, joyida tayyorlab, chiroyli qilib beramiz kelishgan holatda. Barchaga kun xayrli, fayzli va barakali o'tishini tilakdoshimiz. Salomat bo'ling. Volt X kuzatishda davom eting. Volt X: ishonchli qo'l, tezkor yechim.